O'tgan safargi sharsharaga yana bir marta kelyapmiz. O, ana. Bu nima edi bu? Suvlar kamayib ketibdi. O'tgan safar kelganimizda ko'p edi suv, bu safar kamayib ketibdi. Mana bu tomonlarda suv yo'q o'zi. Odamlarga qaranglar, odamlarga qaranglar. Ey, bu ko'pligini qarang. Shunaqangi bir yaqindan ko'rsa bu sharsharani odam butun bir stresslar yechilib ketadi bunaqa joyda. Mana bu tomondan kelib rasmga tushish kerak. Bu yoqlari zo'r ekan. Aynan mana shu sharsharani mana shu yerdagi mahalliy aholi aytishi bo'yicha bu sun'iy yasalgan sharshara ekan. O'zi bu to'g'ri ketgan bo'lgan, qandaydir kesib tashlagan o'sha joyni. Kesgan va sharsharaga aylanib qolgan. O'tgan safar kelganimizda juda ham ko'p edi suv, hozir suv kamaygan paytiga to'g'ri ketdi. Lekin baribir juda ham chiroyli. Bu menimcha sun'iy yasalgan sharshara. Bundan nimadan bilsa bo'ladi sun'iyligini? Mana bu yerga qarasanglar, mana qaranglar. Mana shu tomon qarab turinglar. Sizlarga nima uchun bu sun'iy yasalgan deyapman. Birinchidan mana bu qoyalardan bilsa bo'ladi. Mana bu qoya, ko'ryapsizlar, mana shu qoyalardan to'g'ri ketgan bo'lgan aslida. Shu balandlikda ketgan bo'lgan, sekin tushib ketgan bo'lgan mana bunaqasi. Keyin buni kesgan. Sun'iy ravishda qoyalarni kesib, mana kesib sharshara hosil qilgan. Mana kesilgan joylar, mana bu. Yo tabiat qilgan buni. Tabiatda o'zi shamollar mana shunday qilgan bo'lishi kerak. Mana shundan kesilib tushgan joy mana shunda. Zato bir chiroyli manzaraga aylangan. Buni qaranglar mana. Ko'ryapsizlar mana. Juda zo'r ekan, menga yoqdi. Shundoq qarasa odam stresslari yechilib ketadi, to'g'ri? Просто tak qarab turish kerak bo'ldi. Shunchaki Amerikaning Niagara sharsharasiga qiyoslab qilingan sharshara deb aytishadi. Soatiga bu yerga million kub suv tushadi bu yerga. Bu suv sho'r suv emas. Chuchuk suv hisoblanadi. Ichsa ham bo'ladi deyishadi, lekin mumkin emas. Yana bitta tomoni bu chekkadan ham suv tushadi. Mana bu chekkadan ham suv tushadi. Mana shu sun'iy yasalgan, mana shu. Mana shu yerdan shunday qo'parilib kelgan. Mana shundan ajralib, mana bu toshlar paydo bo'lgan. Mana bu yerda toshlarni ko'ryapsizlar mana. Mana shu toshlar qayerdan kelgan? Albatta mana bu sharsharadan kelgan. Mana.
Mana bitta tosh, mana tosh, mana tosh. Bu yoqda toshlar bor mana. Mana. Bu yoqda ham odamlar bor ekan. Bu tomonga qanday o'tsa bo'ladi bilmayman. Lekin zo'r Joy ekan lekin, молодцы. Juda ham zo'r joy. Pastdagi odamlarni qaranglar. Pastga tushib ko'ramizmi, bratishkalar? Ketdik, pastga tushib ko'ramiz. Pastga tushib ko'ramiz, qanaqay, qanaqa ekan. Menimcha qasam yaxshi bo'lsa kerak. Biz shunchaki ko'zimiz bilan ko'rib tomosha qilgani keldik xolos. Pastdan tomosha qilamiz. Ketdik. Lekin dahshat ekan. Ana sharshara. Ana sharshara. Qalay o'zi bugungi sayohatimiz mana shu sharsharaga bo'ldi. Yo'lda ustida do'stlar. Bepul bunday kirib o'tib ketsanglar bo'ladi. Mana bu qoyani qarang, tushib ketmagandi, mana toshni qarang. Tushib ketmagan edi. Mana bu toshlarni qarang tushganiga. bu sho'r suv emas bular. Bular daryoning suvi. Bular sho'r suv emas. Bu tomonda tomondan bunday keladi. Bu daryo endi, daryo bu shu tomonga oqib ketadi. O'zi aslida uncha suv ko'p emas. Suvni ko'pmasligini qanday bilsak bo'ladi? Mana bor yo'g'i shunchagina suv oqyapti. Odamni ko'mmaydi aji. Bor yo'g'i mana shu ko'ryapsizlar. Enini ko'ryapsizlar. Bu tomoni mana. Bor yo'g'i mana shugina xolos. Mana. Ha, bu yoqqa ketyapti ekan yarim. Ko'rmabsiz. Uzr. Yarim bu yoqqa, yarim bu yoqqa ketyapti. Yarim bu yoqqa, yarim bu yoqqa. Bu tomonga ham ketayotgan ekan. ko'p ekan suv. Suv juda ko'p ekan. Shunaqa gaplar. Bugungi sayohatimiz mana shunaqa shu yerga kelib to'xtadi do'stlar. Rahmat sizlarga.